Biz boshidagi ayo, oyo, hayoni eslab olamiz, buni kirishdan oldin. Qachon biz ayoni qo'shardik? A bilan O bo'lsa. Ha, oyoni qachon qo'shardik? A bilan O'dan chiqarib hammasi. A va O'dan boshqa unli bo'lsa, moqimcha o'tib ketgandan keyin, to'g'rimi? Endi hada bo'lsa biz hey qo'yadi. Endi xuddi shunday. Bu ham ayatveyo, oyatveyo, hayatveyo. Xuddi shu fe'limizda, fe'lda oxirida da moq qo'shimchamiz bormidi? O'chadi. Oxirgi unlimiz a yoki o, a yoki o bo'lsa ayatveyo. A va O'dan boshqa unli bo'lsa oyatveyo. Hada bo'lsa hayatveyo. Bu nima degan ma'no bildiradi? Ish kerak yoki shart. Ish shart. Kelishdiga? Unga misol qandan olamiz? Onil suop uydagilarga aytyapsizlar. Ona, men bugun darsga borishim kerak. Nima bo'ladi? Onil suobe, suop dars. Bugun darsga bormoq nima edi? Qada. Da o'chib ketdi. Oxirgi yo'limiz a. Endi ikkita a bo'lgani uchun bitta tashlab yuborib biz nimani o'zini olib chiqamiz? Masalan, tushunyapsizmi? Yana olib chiqaman. Ka, ya. Nima uchun? Chunki o'zi asli ka, a, ya bo'lishi kerak edi, to'g'rimi? Da o'chib ketdi. A, ya. Lekin ikkita bo'lgani uchun tashlab yuborishim haqqim bormi? Bor. Sudga berib olmaydi meni. Ka, ya, tveyo. Tarjimasi nima bo'ldi endi? Maqsadbek, bugun darsga borishim kerak. Onun suabe kayat veyo. Tushunarli bo'ldimi? Osona. Demak, xuddi shunday. Yokida uyga bordinglar. Uyga borishdan avval men dars tugagandan keyin nima qilaman men sizlarga? Uyga vazifa beraman. Nima deyman oxirida? Uyga vazifa bajarish shart. Biroz oldin aytdimki, agar vazifani bajarmasanglar nima qilaman dedimmi? Dars o'tmaymiz dedim. Demak, chip qada ka so sukche nima degani edi? Dars qilma, uyga vazifa bajarmoq, ha? Sukche hada edi. Da o'chib ketdi. Nima qilaman men? Maqsadbek. Heyani olib chiqib qo'yamiz. Heya nima bo'lib qoladi? Tveyo bo'lib qoladi. Tarjimasi nima bo'ladi? Uyga borib, uyga vazifani bajarish shart. Qilishlik kerak, deyapman.